Aka, o'zi fol bilmisiz? Yo'q, massajistkaman. Fol bilmanku, ko'rmisan. Nima gaping bu? Kelajakda men kim bo'laman, nima ish qilaman, shu vaqtda bir folbinlik qiling. Chuqdan bittasini tanlaysan. Pulni tanlas. Aroqni tanlasan, talkash, bo'lmish bo'lasan. Pulni tanlasan, poraxo'r, domilla bo'lasan. Ana qischan tanlasan, qanjiq bo'lasan. Uchalasini ham tanlayman. Unda deputat bo'lganing millat.